Dubay yoki Rossiya? Rossiyada urush boshlanganidan beri ko'plab millionerlar mamlakatni tark etishdi. Eng qizig'i, ularning aksariyati aynan Dubayga ko'chib kelishdi. Nega bilasizmi? Sababi Dubay dunyodagi eng xavfsiz va iqtisodiyoti eng barqaror bo'lgan joylardan biri. Shu sababli men hech ikkilanmasdan Dubayni tanlayman. Dubay yoki Turkiya? Turkiyada 2 yil oldin qattiq zilzila bo'ldi. Ko'plab insonlar mol-mulklaridan ayrilishdi. Bundan tashqari juda ham ko'plab insonlar qurbon bo'lishdi. Dubay esa seysmik jihatdan eng xavfsiz joylardan biri hisoblanadi va ko'chmas mulkka, aynan bu yerga investitsiya qilish ancha barqaror va ishonchli. Dubay yoki Bali? Bali albatta rivojlanayotgan hudud hisoblanadi, ammo Dubay kabi barqaror emas. Dubaydan ko'chmas mulkka investitsiya qilish xuddi kuchli brendning bir qismiga egalik qilish kabidir. Balida uy sotib olganingizdan so'ng uni qayta sotishga qiynalishingiz mumkin. Ammo Dubayni butun dunyo biladi. Bu yerda siz juda ham tez, katta miqdorda foyda bilan uy joyini oldi-sotdi qilishingiz mumkin. Dubay yoki Tailand? Tailand ham xuddi Turkiya kabi tabiiy ofatlar ko'p bo'ladigan joy hisoblanadi. Ayniqsa, tsunami xavfi u yerda juda yuqori. Shu sababli Dubayga investitsiya qilish ancha xavfsiz hisoblanadi.